Mashinani naqadar turishini ko'ryapsizlar. Mashinani o'ziga bitta layk bosasizlar. И mana bu yerdagi harf topgan odamga Avtolifedan tak sovg'a bor, yozib qoldirasizlar, taniganlar bo'lsa agar. Xullas, mashinamiz yili, пробег, hamma narsasini aytib o'ting, aka. Пробег ni bilaman. Yili 2000. Краска si aslida bo'lgan. Unda. Tayyor qilganmiz o'zimiz. Xo'sh. Xullas, navrotlar nechi pul ketgan, hammasini aytib o'ting, aka. Diska, balonlarni ham yaxshilab ko'rsating. Motorni ko'rsatib o'tamiz hozir. Diskasini o'zi 600 dollarga olganman. Tushunarli. Balon. Краска qancha bo'lgan? To'lg'asi chet bo'lgan. Ha. Motorni tushuntirib o'ting buni. Oching. Motor. Man nomerni ko'rsatmay yashirib qo'yaman buni, chappa qilib. Ko'rsating motorni. Motor chamiz aka. Aka, 4,5 ming ekan, kelishilyapti ekan. 03 ekan. Yo'q, hali endi sotamiz. 03 motor akam. 03 Yo'q, motor. yemaydi. Umuman xarajat yo'q. Tushunarli. Yog' yemaydi Korzinkalarni deyaptilar. Kobaltniki turibdi, коробка ga. Tushunarli. Тонировка, резина bormi? Ha, 10. 10 oy резина si bor ekan. To'rtta eshik шумка. Шумка bo'lgan ekan, salonni ko'rsatib o'ting. Endi bu mashinani o'zini болельщик lari bor. Shuning uchun ko'p narxi qiziq emas deydigan insonlar uchun bu, chunki narxi birozgina baland, arzon deya olmaymiz. Aka, bitta bagajni oching. Kolonkalar qo'yilganmi? Yo'q, aka. Kolonka orqasini ham yaxshilab ko'rsating, o'rtachasini bitta ko'rsatsizlar, aka. Yaxshilab ko'rsating, hozir ochamiz. Turishini qaranglar. Oching, aka, gazi bor, ha? Ha, gazi bor. Ko'rsating, benzinda ham yuradi. Ha. Benzinda ham yuradi. Аккуратный turibdi ekan. Aka, narxi odamlarga qiziq baribir. Mashina ideal yasalgan, faqat narxi qiziq. Qancha qilib beramiz, aka, mashinani? Oxirini Taqalganini ayting, bo'ldi. Savdo qilib, misol uchun, to'g'ri keladi, yo'q, birdan telefon qilsa odamlar, bo'ldi. Keling bu yoqqa. Qancha qilib beramiz? Oxirini Mana, odamlar eshitmasin, shuni точка sini ayting. 3800. Keling bu yoqqa. 3800 точка sini. Точка si. Eslayaptilar, 3800 oxiri deyaptilar. Xarajat zo'r qilgan ekanlar. Endi shunga yarasha mashina javob bersa kerak. Ha. Endi haydab kelgan odam biladi buni. Ha, ha. Telefon raqami ayting. 77 002 83 64. Mashina naqadar sotuvda. Bitta layk bosib, videoni do'stingizga tarqatib qo'yasiz. Rahmat hammaga.